San nimani ham bilarding? San tovuq miyasanu. Ba'zi bir erkaklar ayoliga nisbatan "San tovuq miyasan, sani aqling nimaga ham yetardi, san jim o'tirgin" degan gaplarini ko'p eshitaman. Qachon oila oila bo'ladi? Qachonki ayolini ham fikrini eshitganida, bir birligini fikrini hurmat qilganida oila oila bo'ladi. Ha, ayoliga nisbatan "San tovuq miyasan" deb qarayaptimi, demak, farzandini ham tovuq miya bo'lishiga rozi bo'lsin. Tovuq miya ayoldan pul qizg'aniladi ilmi uchun, rivojlanishi uchun, o'ziga e'tibor qaratish uchun pul qizg'aniladi va farzandi ham oxir oqibat tovuq miya bo'lib yetishadi. Ha, ilmsiz ayol nima bo'ladi? Rivojlanishdan, o'sishdan to'xtaydi va farzandiga beradigan hech narsasi yo'q bo'ladi. Agar sizni turmush o'rtog'ingiz ham sizga nisbatan shunaqa munosabatda bo'lsalar, "Yo'q, man ilm olaman, rivojlanaman" deyish xohlasangiz, kommentariyada "ilm" so'zini yozib qoldiring. Siz uchun manfaatli bo'ladigan ma'lumotlarni yuborib qo'yaman.